بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy dam murakkabgacha kanalining a'zolari, bugungi darsimiz arab tilidan bo'lib o'tadi. Bugungi darsimiz davomida arab tilida otlarda jins kategoriyasi, uchinchi shaxs birlik olmoshlari hamda harf so'z turkumi haqida boshlang'ich darajadagi bilimga ega bo'lasiz. Darsimizni hadisi sharif bilan boshlaymiz. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب الحلال من الإيمان. رسول الله صلى الله عليه وسلم dediler. Halallik talabi imandandır. Demek bugün dersimizde başlayacağım bolsak, Arap dilinde otlar hatta Rus dilindeki kabi jinski mujinski rutga bo'linadi. Otlarda jins kategoriyasi o'zbek tilida mavjud emas, lekin arab tilida ham mavjud, xuddi rus tilidagi kabi. Bu, ya'ni mujinski rut arab tilida muzakkar, jinski rutni muannas deb ishlatadi. Bu galgi darslarimizdan keyin mana shu arabcha kalimalar bilan ishlatib boshlaymiz. Muzakkar erkak jinsi, muannas ayol jinsi. Ya'ni erkak kishini bildirgan so'zlar muzakkar, ayol kishini bildirganlar muannas hisoblanadi. Masalan, abun ota muzakkar so'z, ummun ona muannas so'z. Bundan tashqari erkak va ayolga ishora qilmaydigan so'zlar ham mavjud bo'lib, ular ham muzakkar hamda muannasga bo'linadi. Faqat so'zning oxiriga qarabgina uni muzakkar yoki muannasligini bilishimiz mumkin. Bizda, ya'ni arab tilida muannas so'zlar asosan quyidagi harflar bilan tugaydi. Ya'ni tamarbuta, alif maqsura va alif mamduda. Bular muannaslik belgisi hisoblanadi. Alifboga kiritilmagan boisi harf ham emas, bular asosan muannaslikni bildiruvchi so'zlar hisoblanadi. Bularning yozilishiga hozir birma-bir to'xtalib o'tamiz. Ya'ni tamarbuta asosan ayolni bildiruvchi, ya'ni muannaslik belgisi hisoblanib, faqatgina so'zini oxiri keladi. Oldingilari ham alif maqsura ham alif mamduda ham faqat so'zning oxirida keladi. So'z boshi, so'z o'rtada kelishi umuman xato. Misol uchun Fatimatun. Fatima ayol kishini bildirgan holatda kelmoqda. Talibatun, taliba, talaba qiz. Bu tamarbutaga misol edi. Alif maqsura yoy harfimizni so'z so'ngi ko'rinishdagi nuqtasi shakli hisoblanadi. Bu ham muannasga dalolat qiladi, ya'ni mustashfa, shifoxona, musolla, joy namoz. Bu ham muannas so'zlar hisoblanadi. Keyingimiz alif maqsura. O'qiymiz birgalikda. Sahro'u, hamro'u. Sahro'u, sahro, hamro'u, qizil. Bular muannas so'z hisoblanadi. Bularga nisbatan ikkalasini ham yaxshi bilish muhim. Boisi olmoshlar ham so'zlarning ishlatilishi ham muzakkar va muannasga qarab so'zning shakllari o'zgarishi mumkin. Buni hozircha shunisini bilishimiz muhim. Keyinroq misollar birga ko'rayotganda yanada qoidalarni mustahkamlab olamiz. Arab tilida kishi o'zbek tilidagi bo'lgani kabi kishilik olmoshlari mavjud. Faqat kishilik olmoshlari ikki xil shakli mavjud: muzakkar va muannas. Ya'ni bugun uchinchi shaxs birlik olmoshlarini o'tamiz. Ular huva, u, hiya, u. Farqi bor. Huva muzakkar so'zlar uchun, hiya muannas so'zlar uchun. Misol keltiradigan bo'lsak, gap holida keltiramiz. Huva talibun. U talabadir. Muzakkar, ya'ni erkak kishini bildirayapti. Hiya talibatun. U talabadir. Faqat qiz bolani bildirayapti. Buni hiya talibun deb ishlatish xato yoki huva talibatun deyish xato. Muzakkar va muannas har doim bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Muannas bo'ldimi? Muannas kelishi kerak. Ya'ni hiya talibatun yoki huva talibun singari. Arab tilida so'z turkumlari asosan 3ga bo'linadi. Ismlar, fe'llar va harflar. Harflar bu o'zbek tilida kelishiklarga mos keladi. Asosan
harflar bilan kelgan, ya'ni kelishikka mos keluvchi so'zlar harf so'z turkumi deyiladi arab tilida. Mana shu harflar bilan kelgan so'zlar har doim kasra holatida keladi. Ya'ni fi baytun xato, voisi fi is harf so'z turkumiga mansub, da degani uy ichida demoqchi bo'lsak fi baytin deb ishlatamiz. Ya'ni mana shu holat to'g'ri. Yuqoridagi xato, fi baytun xato harflar bilan asosan kasrali holat keladi. Fi baytin tarzida o'zgarib ketadi va uy ichida deb tarjima qilinadi. Endi birgalikda kitobdan misollarni ko'rib o'rgansak, mavzuni yanada mustahkamlagan bo'lamiz. Darsligimiz professor Abdurrahimning qo'llanmasi asosida bo'lib o'tadi. Arab tilini o'rganish uchun mo'ljallangan ajoyib qo'llanma. Darsni boshlashdan avval yangi so'zlarni yodlab olish foydadan xoli emas. Demak, boshlaymiz. Yangi so'zlar. Kalimatul jadida. Yangi so'z deyiladi. Birinchi so'zimiz al-mudarrisu, al-mudarrisatu. O'qituvchi ayol. Al-matbahu. Oshxona. Al-yabanu, Yaponiya. Al-mudiru, direktor. Al-faslu, sinf. Al-ghurfatu, xona. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, al-ghurfatu tamarbuta harfi bilan tugagan bu muannas so'z. As-sinu, Xitoy. Zahaba, u ketdi. O'tgan zamondagi fe'lning tuzlanish shakli. Buni shunchaki yodlab turavering. Vaqt kelsa grammatik qoidasini batafsil o'rganib chiqamiz. Al-hammamu, hammom. Al-jami'atu, universitet. Al-hindu, hind. Xoraja, chiqdi. U chiqdi. Al-marhadu, hojatxona. As-suqu, bozor. Al-filippinu, Filippin, davlat nomi. Pastda arab tilidagi harf so'z turkumi berilgan, ya'ni fi ichida da degani ingliz tilida in predlogiga teng, ala ustida, min dan, ila o'zbek tilida ga degan qo'shimchaga teng keladi. Endi birgalikda mashqlarni o'qigan holatda mavzuni mustahkamlaymiz. Darsimizni boshlang'ich qismiga qaytib olamiz. Avvalambor gaplarni o'qib, tarjima qilib ketaveramiz. Birgalikda. Unday bo'lsa boshlaylik. Al-baytu, uy. Fil-bayti, uy ichida. Al-maktabu, kutubxona. Parta. Al-maktabi, parta ustida. Al-masjidu, masjid. Fil-masjidi, masjidda. As-sariru, kravat. Al-sariri, kravat ustida. E'tibor bergan bo'lsangiz, fi ala kabi harf so'z turkumi bilan kelgan otlarda kasrali holatga uchramoqda. Al bo'lganligi bois masjidin tarzida emas, al-masjidi deb tugayapti. Boisi al-artikl bilan kelgan so'zda tanvinning bittasi tushirilar edi. Avvalgi darslarimizda bu haqda batafsil to'xtalib o'tganmiz. Keyingi gaplarni o'qiymiz birgalikda endi. Ayna Muhammadun, Muhammad qayerda? Javob berishiga qaraymiz. Huwa fil ghurfati, u xona ichidadir. Keyingi gap va ayna yasirun, yasir qayerda? Huwa fil hammami, u hammomda. Va ayna aminatu, aminatu muannas so'z bo'lganligi uchun bu tarafda xiya olmasini ishlatamiz. Xiya fil matbahi, u oshxonada. Aynal kitabu, kitob qayerda? Huwa alal maktabi, u parta ustida. Va ayna sa'atu, soat qayerda? Xiya alas sariri, soat muannas so'z bo'lganligi uchun bu tarafda yana xiya olmasi ishlatilgan. Mashqlarni keyingisiga o'tamiz. Tamrinu, o'zbek tilida mashq degani. Ajib anil asilatil atiya,
quyidagi berilgan savollarga javob bering debdi. Hmm. Birgalikda javob berib ketamiz. Demak, birinchi gapni o'qiymiz. Aynal kitabu, kitob qayerda? Javob berishda quyidagicha javob berishimiz mumkin. Al kitabu alal maktabi. Ayna Muhammadun? Muhammad qayerda? Yuqorida berilgan savollarning javobini og'zaki aytish kerak ekan. Boya yuqorida ko'rib chiqqan holatimiz bo'yicha javob beramiz. Ayna Muhammadun? Muhammadun fil g'urfati. Muhammad xonadadir. Ayna sa'atu? Soat qayerda? As-sa'atu ala sariri. Soat kravat ustidadir. Ayna yasirun? Yasirun fil hammami. Yasir hammamdadir. Ayna aminatu? Amina qayerda? Aminatu fil matbahi. Amina oshxonadadir. Aminatu fil g'urfati. Amina xonadami? Yuqorida o'rgandik, Amina xonada emas edi, ya'ni oshxonada edi. Buni inkor qilib javob beramiz. La aminatu fil matbahi tarzda javob beramiz. Yo'q, Amina oshxonadadir. Ayasirun fil matbahi. Yasir oshxonadami? Yasir oshxonada emas edi, Yasir hammomda edi. Shu sababli yo'q, u hammomdadir deb javob beramiz. Inkor qilmoqchi bo'lsak, la so'zini ishlatamiz. La yasirun fil hammami. Man fil g'urfati. Xonada kim bor? Xonada yasir bor demoqchi bo'lsak, yasirun fil g'urfati deb javob beramiz. Keyingi gapga o'tamiz. Va man fil hammami. Hammomda kim bor? Yasir fil hammami. Yasir hammomdadir. Maza alal maktabi. Parta ustida nima bor? Javob bermoqchi bo'lsak, al kitabu alal maktabi. Kitob parta ustidadir deb javob beramiz. Maza ala sariri. Kravat ustida nima bor? Yuqorida ko'rdik, kravat ustida soat bordi. As-sa'atu ala sariri. Kravat ustida soat bordi deb javob beramiz. Keyingi mashqlarga o'tamiz. Demak, iqro va kutub ma'ad dobti avaxiril kalimati. O'qing va har bir so'zni talaffuziga e'tibor talaffuzini, ya'ni oxirida harakatni qo'yib talaffuz qiling debdi. Ya'ni al artikl bilan yolg'iz so'z kelgandan so'ng tanvinsiz talaffuz qiling. Ya'ni al mudarrisatun emas, al mudarrisatu tarzda. Fi so'zi kelyaptiki, ism bo'lganligi sababli oxiri kasrali bo'ladi. Fil madrasati, madrasada, maktabda. Yana fi kelibdi. Keyingi so'zimizda fil bayti. Shunday tarzda o'qib ketaveramiz. O'qilishiga diqqat qiling. Al babu, al baytu ekan, xato o'qibman. Al g'urfatu, al hammamu, fil hammami, fil matbahi, al maktabu, ala al maktabi, ala al kursiyi, as sariru, ala al kitabi, fil masjidi. Keyingi mashqlarga o'tamiz. Iqro va kutub, o'qing va yozib oling debdi. Birgalikda o'qib chiqamiz, tarjima qilamiz. Birinchi gapdan boshlaymiz. At-tolibu fil jami'ati. Talaba universitetdadir. Ayna tajiru. Savdogar qayerda? Huwa fit dukkani. U do'kondadir. Savdogar muzakkar so'z bo'lganligi sababli bu tarafda huwa almashini ishlatganmiz. Ayna zaynabu. Zaynab qayerda? Zaynab qiz bola. Qiz bola bo'lganligi uchun hiya almashini foydalanamiz. Hiya fil g'urfati. U xonadadir. Aynal mudarrisu? Huwa fil fasli. O'qituvchi qayerda? U sinfdadir. Ash-shamsu wal qamaru fis samai. Quyosh va oy samodadir. Ar-rajulu fil masjidi. Kishi masjiddadir. Al-qalamu alal maktabi. Qalam parta ustidadir. Aynal varaqu? Varaq qayerda? Huwa alal maktabi. U parta ustidadir.
Varroq, tamar buta, alif maqsura, alif mamdudalar bilan tugamaganligi bois bu tarafda huva almashtirish ishlatilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, ayna yasirun huva fil mirhadi. Yasir qayerda? U hojatxonadadir. Man fil fasli. Sinfda kim bor? Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mavzuni umumiylashtirayotgan bo'lsak, agar so'z so'ngi alif maqsura, alif mamduda va tamarbutalar bilan tugasa muannas so'z bo'ladi. Qolgan holatlarda muzakkar hisoblanadi. Lekin ayollarni bildiruvchi so'z bo'lib, tamarbuta, alif maqsuralar bilan tugamayotgan so'z bo'lsa ham muannas hisoblanadi. Misol uchun Zaynab ismini olishimiz mumkin. Zaynab qiz bolani bildirganligi uchun bu tarafda xiya ishlatilgan. Ma'noga e'tibor beriladi birinchi navbatda. Keyin olmoslarni ishlatilishda uchinchi shaxs birlik olmoslari huva va xiya tarzda ikkiga bo'lingan, ya'ni huva muzakkar uchun, xiya muannas uchun. Bu ham otlardagi jinsni inobatga olgan holatda ishlatiladi. Ism, ya'ni ism debman, harf so'z turkumi bilan kelgan ismlar asosan kasrali holatda bo'ladi. Ya'ni misolga qaraydigan bo'lsak, fil jami'ati, universitetda. Fi harf so'z turkumi bo'lganligi sababli keyingi o'rizdan keyin kelayotgan so'z kasrali holatda bo'ladi. Al bo'lmaganda edi fi jami'atin tarzda tanvin bilan kelardi. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida o'rgangan so'zlaringiz ishtirokida gaplar tuzib menga yuborgan holatda tekshirtirib olishingiz mumkin. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonida obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. E'tiboringiz uchun rahmat. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.